Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Yana bir установка miz Urganch shahridan bo'ldi. Shunday etib, кухня mebel taxlab berdik, ko'rishlaringiz mumkin. Кухня mebelimiz 1 metr 3 million so'mdan ishlab berdik. Общий 13 million so'mga bitgan кухня mebelimiz. Ko'rishlaringiz mumkin, shunday etib, без ручка variantda, турецкий dizaynda 3 этаж etib ishlab berdik. Stollarini yaxshisidan qo'ydik, o'zini shu eshiklarini hammani цвет ini qo'shadigan etib. Klientimiz shu rasmni bizga ko'rsatdilar, top rasmdagidek bo'lib chiqdi. Stollar российский bo'ldi, eng yaxshi stollardan qo'yib berdik. Akrillari матовый akrillardan, eng yaxshi akrillardan ishlab berdik. Ko'rishlaringiz mumkin, 100% PUHA plastik mexanizmlari. Turkiyaning Samet firmasiniki eng yaxshi mexanizmlari. Bellarini shkaf qo'yib berdik, котел o'rnilarini tibeklab berdik, ko'rishlaringiz mumkin. Чётко bo'lib chiqdi. Мойка larni eng yaxshi full мойка lardan qo'yib berdik, suvlarni bilan ishlatib berdik. Bu hammasi shu bahoni ichida bo'ldi, 3 million so'mdan eng yaxshi materiallardan qo'yib berdik. Tortmalari tandem bo'ldi, 100%. Коробка qismlari ham MDF bo'ldi. Tortmalar ham, telar ham MDFdan, 30-40 kilogacha ko'taradi bemalol. Bellarini bonus sifatida мусор idishlari, мойка ni ustilarida esa сушилка larni qo'yib berdik. Bellar ham, холодильник o'rnlari чётко bo'lib tushdi, ko'rishlaringiz mumkin. Birinchi qismida Ariston bor edi, shularni beklab berdik. Коробка si 80 santimetr bo'ldi. Shunday etib 3 этаж bo'lib, xonamizni to'ldirib turdi. Kimga shunday mebellar kerak bo'lsa, o'zlarimizga murojaat etaverasizlar. Xohlagan dizaynda, xohlagan rangda shunday etib olib borib, установка ketib, чётко ketib beramiz до потолок etib. 1 metrini 3 million so'mdan bo'ldi. Murojaat uchun telefon raqamlarni описание da, kommentariyada qoldiraman, bemalol telefon urishlaringiz mumkin. Bizning Telegram ссылка larimizni tashlab qo'yaman, bemalol kanalimizga o'tib, установка ketilgan mebellarni ko'rishlaringiz mumkin. YouTube kanalimizda tashlanmagan mebellarni Telegram kanalimizda tashlab boramiz. Telefon raqamlarini описание da, kommentariyada qoldiraman, bemalol telefon urishlaringiz mumkin. Xorazm bo'ylab borib установка borib, размер olib, заказ olishimiz бесплатный bo'ladi. Boshqa viloyatlarga kelishilgan narxlarda bo'ladi. Bemalol telefon olib, заказ berishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'ymay, keyingi videolarda o'tiraveringizlar.